Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Toshkent, Moskva, Moskva, Toshkent, Toshkent, Samara, Penza, Ryazan, Kazan, Набережные Челны, Nижнекамский, Almetinskiy shaharlariga hamda через Moskva, Sankt-Peterburg shaharlariga ketmoqchi bo'lgan fuqarolarga tavsiya qilamiz. Ishonchli reysli avtobuslarimiz mana hozir akalarimizdan so'rab o'tamiz. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Qaysi shaharga ketyapsizlar, akalar? Kazan shahar. Ishonchlimikan? Allo bo'lmadimi? Tavsiya qilasizmi o'zingizlarni aka ukalarga? Gap yo'q. Sog' bo'linglar, yaxshi yetib olinglar, akalar. Qaysi avtovokzaldan chiqyapsizlar? Toshkent avtovokzali. Toshkent avtovokzali. Sog' bo'linglar, yaxshi yetib olinglar. Akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Qaysi shaharga ketyapsizlar, akalar? Moskva. Moskva. Amaki? Moskvaga. Aldov, yolg'on degan narsalar bo'lmadimi? Yaxshimi hammasi? Yaxshi, rahmat. Sog' bo'linglar. Gap yo'q. Akalar, assalomu alaykum. Holinglar. Charchamayapsizlarmi? Tinchmisizlar? Akam, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qaysi shaharga ketyapsizlar? Moskva. Moskva. Moskva, Moskva. Moskva. Qayerdansiz? Sirdaryodan. Tavsiya qilasizmi akalarga? Albatta. Mana to'lsa to'lmasa ketyapti, to'g'rimi? Zo'r, avtobusga gap yo'q. Sog' bo'linglar, akalar. Oq yo'l hammanglarga. Sobir Rahimov vokzaldan ketyapsizlar, aka. Mana u akamiz, assalomu alaykum. Ilhom akamidi? Kim edi? Zafar aka. Zafar aka. Zafar aka, nechinchi marta ketishingiz? Sanog'i yo'q. Sanog'i. Gap yo'q. Oq yo'l. Sog' bo'ling. Rahmat. Hammaga rahmat. Ukalar, mana ko'rib turganlaridek, Toshkent, Moskva, Moskva, Toshkent, Samara, Penza, Ryazan, Kazan, Набережные Челны, Nижнекамск shaharlaridan прямой Moskvaga kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol, behijolat, aka ukalar, ekranda ishonchli raqamlar, telefon qilinglar, bog'langlar, do'stlar.